Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Gapirtiradigan choy yoki achchiq haqiqat ko'rsatuvi yana sizlar bilan birga. Bu galgi mehmonimiz O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti Kinotelevideniya va radio san'ati fakulteti tutori Xurshidbek Qosimov bo'ladi. Qaror nega tutorlik tanlovi bo'ldi sizda? Qandaydir menga yaxshi yoqadi tutorlik. Menga o'sha talabalarning ishlashi yoqadi. Institutdagi faoliyatingizda oliy maqsad nimadan iborat? Kelajakda endi yaxshi bir pedagog bo'lish maqsadim. Siz o'zingizni hayotda qanday inson deb ta'riflagan bo'lardingiz? O'zimga ta'rif bera olmayman.